Assalomu alaykum azizlar. Sog'omisiz? Men Hamza Xolov va bugungi rolikda oshqozon yara kasalligi va gepatit to'g'risida va aniqrog'i tayanchi darmondorlarning mana shu kasalliklarni inson organizmidan chiqarishda, davolanishida, tiklanishida qanchalik ahamiyati kattaligi to'g'risida sizlar bilan o'rtoqlashish niyatidaman. Rak kasalligi juda kech aniqlanadi, bilamiz. Chunki og'riq birdan boshlanmaydi. 4-darajasiga kelganda hech nima bilan qaytarib bo'lmaydi. Afsus. Shuning uchun bugun o'zimizning sog'ligimizga e'tibor bermasak, ertaga kech bo'ladi. Keling, oltin qoida mavjud, ha? Oltin qoidaga rioya qilaylik. O'limga 3 kun qolganda emas, balki kasallik boshlanmasdan 3 yil oldin davolanaylik. Oshqozon yarasi tashxisi qo'yilganda shifokor bir qator dorilar yozib beradi. Uning 4tasi zarurdir. Preparatlar esa qimmat. Bemorlar nima qiladi? Og'riq bosadigan bittasini oladi xolos. Yarasi esa qolaveradi. Hamma preparatlarni olib ichib yarasini tuzatganda ham chuqur joylashgan yara qo'zib keltiruvchi mikroblar qolishi mumkin. Undan tashqari amez bilan dinol preparatlari bilan davolanib jigar hujayralarini yo'qotadi ham ichakdagi mikroblarga zarar keltiradi. Disbakterioz paydo bo'lib qolishi ehtimoli yaraladi. U bo'lsa har xil teri kasalliklariga sabab bo'ladi. Tamom. Odam bir yog'ini tuzatib, ikkinchisini qo'zitib yuboradi. Paydo bo'lgan masalan allergiyani dorilar ichib tuzatsa, yana oshqozon yarasining paydo bo'lishiga sabab tug'iladi. Oshqozon yarasi tashxisi qo'yilganda biz yuqorida aytib o'tdikki, shifokor kamida 4 xil zarur preparatni yozib beradi, qimmatbaho. Lekin shu yerda aytish kerakki, ularning hammasini, shu 4 ta preparatning hammasini o'rnida bir karditsepsning o'zi bo'lsa bo'ladi. Karditseps faqat o'zimizning T limfositlarimizni ko'paytirib, qon orqali ularni ishga soladi. Karditseps yara ichidagi mikrosirkulyatsiyani ham yaxshilab, yarani bitiradi. Ham kimyoviy preparatlarga nisbatan u ichak mikroflorasini o'zgartirmaydi, aksincha uni tuzatadi, immunitetni tiklaydi. Immunomodulyator sifatida. Undan tashqari karditseps shishlarga qarshi bo'lgan ajoyib preparatdir. Lekin karditseps og'riqni bosmaydi. Bemorlar esa og'riq bosadigan amez yoki dinol ketidan yuguradilar. Shuning uchun og'riq qoldirib ham bitiradigan xitazan yozib berish kerak bo'ladi. Diqqat qilamiz, karditseps bir kapsuladan ovqat oldidan, xitazan esa bir kapsuladan kuniga 3 mahal ovqat oldidan, nonushtadan, tushlikdan avval va kechasiga, chunki kechasi och qoringa og'riqlar bo'ladi. 12 barmoqli ichagidagi yaraga bu esa ko'proq yoshlarda uchraydi. Xitazanni 2 mahal bersa yetadi, nonushtadan avval va kechasiga. Odatda yara borligiga shikoyat qilib kelgan odamda anchagina boshqa kasalliklari ham bo'ladi. Masalan, gormonal o'zgarishlar, o't pufak yoki oshqozon osti bezining ishlari o'zgargan bo'lishi mumkin. Shularning hammasini bir yo'la tuzatish uchun antilipid choyi, karditseps, xitazan va biokalsiy yozib berish lozim. Yarani bitirish uchun karditsepsni 40 kun davomida kuniga 3 mahal 2 kapsuladan ichiladi, chunki shu vaqt ichida organizmimiz yangiladi. Gepatitlar. Gepatitni A, B, C, D viruslari keltirib chiqaradi. A viruslari to'g'ri boshqalariga nisbatan kamroq zararli. Uni osonroq yengib bo'ladi. B turi esa umrbod qoladi. Gepatitga qarshi kurashadigan darmon yo'q. Tuzalish organizmning immun sistemasiga bog'liq. Agar baquvvatroq bo'lsangiz, jigaringizning kamroq hujayralari o'ladi. Organizm qarshi kela olmasa, rakdan ham tezroq rivojlanadigan kasallik sirroz paydo bo'ladi. Bu esa o'limga sabab bo'ladi. Bugungi kunda eng xavflisi bu C virusi. C virusi bilan kasal bo'lganlar 5 yildan ortiq hayot kechirmaydi. Bunga qarshi hech qanday davo ham yo'q. C virusga qarshi Gollandiyada bir preparat ishlab chiqarishgan. Uning narxi bir kursga 1000 Amerika Qo'shma Shtatlari dollari.
savol tug'iladi, odamlar uni olib bilishadi, imkoniyatlari yetadi. Tianshi gepatit davolashida boshqa qo'llanma ko'rsatadi. Davolash sistemasi bu tartibda: antilipid choyi hujayralar orasidagi suyuqlikni tozalab, zaharli moddalarni olib chiqadi. Bir paket choyni damlab kun davomida ichiladi. Cordyceps T limfositlarni ko'paytiruvchi. Biz bilamiz, ular virus kirib qolgan hujayrani virusi bilan birga yo'q qiladi. Shunaqa xususiyati bor. Ya'ni ko'payishining yo'lini to'sadi, jigar hujayralarini esa tiklaydi. Xitazon. Xitazon jigar hujayralarini filtrlab, tozalash xususiyatiga ega. Bunda uning o'rnini bosadigan va unga teng keladigan hech narsa yo'q. Biotink interferonning o'rnini bosadigan preparat. A gepatitida antilipid choyi bilan biotsinkning o'zi ham yetadi. Gepatit B da esa cordyceps qo'shiladi. Ikan qabul qilish zarur. Buni kasalxonadan chiqqandan keyin ichadi. Bu jigar hujayralarini tiklovchi eng yaxshi preparat hisoblanadi. Antilipid choyi, cordyceps, ikan ayniqsa tez rivojlanadigan sirrozda beriladi. Yana bir asr muammolardan biri bu narkomaniya. Narkomanlarga gepatit oldini oladigan davolash sxemasi beriladi. Значит, ertalab xitazon 2 kapsula ovqatdan oldin, ketidan 2 stakan nordonlangan suv ichiladi. Tushlikdan oldin 2 kapsula cordyceps, tushlikdan keyin 2 kapsula sink, kechki ovqatdan oldin 2 kapsula ikan, ovqatdan keyin 2 kapsula sink. Yana bir masala bu spirt ichimliklaridan bo'lgan sirroz. Eshitganmiz, Tianshi preparatlaridan qanday foyda bo'ladi? Birinchidan, 2 haftadan keyin darrov natija kutmang. Chunki natija bo'lmaydi 2 haftadan keyin. Kurs 40 kundan kam emas. O'rtachasi 3 oy esidan chiqmasligi kerak. Eng avval bemordan og'riq, depressiya sindromlari ketadi. Ikan, cordyceps, xitazon qabul qilinadi. Gepatitdan tuzalgandan keyin nima yeyish kerak degan savol tug'iladi. Bu kasallik qachon bo'lsa-da bir vaqt zarba berishi tayin. Chunki ko'pgina jigar hujayralari o'zgargan bo'ladi. Shuning uchun yaxshisi ikan ichish kerak. Agar insonning o'z sog'ligini o'zi qo'riqlaydigan bo'lsa, o'zidan ko'ra sog'ligini yaxshiroq saqlaydigan shifokor topmasa kerak. Azizlar, agar ushbu rolik sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosing va obuna bo'ling. Va sizlarga astoydil, samimiy salomatlik tilagan holatda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat.